Boshini surtdi. 2 oyda Qara. olingan video. Va maniki. Mana, mana, mana. Aka. Ketdi. Xo'sh, shahar ko'chada aylanib chiqamiz. Voy. Faqat yo'q, to'g'ri. Voy, nima, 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 nima? Voy, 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 nimasi bu? Jekson qilib qo'yapti. Voy, voy, voy. Nima? Hozir bu yerda Jekson nima qilyapti ko'chada? Ketdi. Xo'sh, ketdi, uchib ko'ramizmi? Voy, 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 voy. Devorga tep. Voy, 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 voy. Yaxshi. Ketdi. Voy. To'xta, bitta qilaman, iltimos, 100 ming eshki. Ketdi. 2 oyda olingan videoni albatta ko'rib, baho deb qo'yinglar. Jekson. Kanalimizga obuna bo'lib, layk bosib qo'yinglar. 10 mingta bo'lishimiz kerak. Ha, aholilar uyga qarab qo'yapti. Bugun videomizda ajoyib bo'lgani Tesla'ning tezligiga ko'chamiz. Here we go. Yosh qolganingiz kamayapti. Yangi video boshlandi. 2 oyda olingan короче Tesla'ning shunaqa. Nice. Oppa. Endi ketdik. Shahar ko'chalaridan chiqamiz. Voy. Stop test. Endi yaxshi qilgin. Endi yaxshi, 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 yaxshi. Voy, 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 voy. Juda, voy, voy, juda kun bu. Ha, shunaqa. Voy. Hozir biz anaqa ketamiz. Xo'sh. Hozir. Hozir biz ketishimiz kerak. Yaxshi, ustaxonaga ketamiz, yaxshi. 280 ta komment o'chdi. Voy. Endi ketdik. Oppa. Yaxshi. Aha. Endi yaxshi. Endi op. Voy. Voy, voy. Mushuklar emas, mushuklar. Meni anaqa shunaqa jinni san. Hozir biz ketishimiz kerak, yaxshi. Oy. Tesla yaxshi hozir. Eslaysizmi? Toshkent shahriga Tesla вообще 200 km bosib o'tibdi va 900 km bosib oldi. Xo'p, shunaqa. Xo'p, biz ketishimiz kerak, yaxshi. Voy, voy, voy. Voy, shunaqa. Xo'p, endi shu anaqa вообще bo'lyapti. Voy, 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 voy. Shunaqa. Remont qilamiz Teslani. Kanalimizga obuna bo'lib, like bosib, qo'ng'iroqcha bosishni unutmanglar. San oxiriga solib qo'ydim, endi sohilga ketishimiz kerak. Voy. Stupid. Hozir remont qilavding-u. Voy. G'oy bo'lib qoldi. Qanaqa testchilar? G'oy bo'lib qolasan? O, qanaqa g'oy bo'lib qolasan? И kinofilmida oddiy o'yinchoq odamga o'xshaydi-ku. Yaxshi. Oppa. Yaxshi. Ketishimiz kerak. Endi hozir biz ketishimiz kerak, yaxshi. Voy, o'g'lim. Voy. Hozir don ko'p qavatli uylarda o'tiramiz. Voy, voy, voy. Voy, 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 voy. Voy, yomon urildim. Voy. Voy. Rulni boshqaraman. Nima? Baqiroq. Wake up. Tur. To'xit. Endi kanalga like. Obuna qurmoqchi. Tesla haydiylarni tozalashga jo'natib qo'ying. Ya, hozir remont qilamiz Teslani. Yaxshi, u Tesla remont qilindi, yaxshi ekan mashina, avtomobil, Tesla. Endi hozir biza ko'cha ajina. Osan. Hozir biza anaqa, uy, shunaqa What? 200 pul olamiz. Oldim. Yaxshi, men puldan topishni bilaman. Men puldan topishni bilaman. Yaxshi. Shunaqa, oy, qoch furgon. Furgon qoch. Oy. Ahmoq ekansan, Tesla. Men Tesla emasman, qochinglar bu yerda. Yaxshi, saklayman, saklayman. Oy, ekran ustiga chiqib oldim. Yaxshi, voy voy, tushib ketaman. Voy. Shu shunaqa holat ekan. Voy voy. Блять. Ketishimiz kerak, yaxshi. Sen endi yes. Ha, shunaqa ozgina chuqur. Nima? Shuni yaxshi. Shaharga qaytamiz. Voy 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 voy. Voy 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 voy. Shaharga kirdik. Voy, ko'rmas bo'lamiz. Voy. What the fuck? Nima bo'ldi? Nima bo'ldi? O'zbekcha tarjima qilaman. Nima? Yaxshi, haydab o'tir mashinani. Tesla Toshkent shahriga qaytdi. Bu elektromobil Toshkent shahri 900 km bosib o'tdi. Nima, hozir shunaqa. Oppa. Remont qilamiz shu Teslani. Ana, remont qilamiz Teslani. Tuning qilindi, remont bitdi. Uni tiplay. Wi-Fi yo'q ekan. Wi-Fi yo'q ekani uchun bo'lmagan. O'tgan videomizda 2 oyda, orada 2 oy o'tgandaki Jekson video chiqqanmiz. O'shani bitta videoni ko'rib, baho berib qo'yinglar. O'sha yaxshi bo'ladi. Oy, odamim cho'chib ketibdi. Yaxshi. Endi shu bu videoni albatta Jekson haydaylar do'stlaringizga jo'natib yoki yo'q. O'zbekistonda Jekson yo'q-u. Ha, bilaman, O'zbek Abro. Abrol nima? Ana Azam. Ha, o'sha Azam bilan qolgan. Ha, yaxshi, yaxshi, yaxshi. Min so'ngra akajonlar yetin. Min so'ngra akajonlar, misonlar. Min so'ngra aytgan do'stlaringizga jo'natib qo'ying. Yaxshi. Voy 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 voy. Samolyot. Yaxshi. Uchib ketdi. Min so'ngra akajonlar. O'sha albatta musiqa yoqqa bo'lsa, albatta min so'ngra akajonlar jo'natinglar. Voy voy voy. Azam qatga o'chib ketdi. Ha, Azam emas ekan, bu boshqa odam. Ha. Shunchaki bu Milsonni akajonlar. Milsonlar akajonlar. Baxt ket. Milsonlar. Azam, men senga anaqa ko'rishaman. Endi kelib qolgan o'ynaymiz. Milsonlar akajonlar yuribdi. Voy. Ketdik. Yaxshi, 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 yaxshi. Hozir biza ketishimiz kerak. Yo'q, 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 hozir bizni yanag'i g'oyib bo'lib qoldimi? Voy, o'qib yuramiz. Yaxshi. Voy, bilet, samolyotga tushib ketdim. Shunaqa. Voy. Hammaga xayr, izoh qilayotgan kanalimizga obuna bo'lib, like bosib, qo'ng'iroqcha bosishi esinglarni chiqarib qo'ymasin. Voy, telefonimiz harakati kamayib qoldi. Ha, mayli.